Bahaybat chumoli bir boshqa pivani ko'tarib ichib yoradi. Bir odam uni ko'rib dahshatdan baqirib yoradi. Keyin chumoli boshqani unga uloqtiradi. Ayol raqsga tushmoqda. Chumoli uning oldiga kelib ustiga tupuradi va u yiqilib tushadi. Chumolilarning bo'yi 5 metrdan oshadi va ziyofatda yig'ilganlarni qo'rqitishmoqda. Ayolning yuzi chumoli kislotasidan kuyadi. Keyin chumolilar uning atrofida to'planishadi. Ular butun guruhni yeyishni xohlashmoqda. Demak, barchaga assalomu alaykum. Siz Rizif kanaldasiz. Bugun yana bir dahshatli fantastikaga qo'l urdik. Reklama yo'qligi uchun kanalga obuna bo'lib, videoga like bosishni unutmang. Barcha filmlar Telegram kanalimizda. Qani, boshladik. 67 yil oldin meteorit qulagan. Amerika qurol ishlab chiqaruvchilari meteoritni topadilar. Shunday qilib, ular yashirin baza quradilar va tadqiqotlarni boshlashadi. Brian o'sha paytda 4 yosh edi. U kunlarni jangari kinolar ko'rib o'tkazardi. Bir kuni uning do'sti Craig uni qum ziyofatiga taklif qiladi va Brian'ning sevgilisi Lizani ham taklif qiladi. Craig Brian'ni jasur bo'lishga va Lizaga uni sevishini aytishga undaydi. Ammo Brian o'zini unga mosman deb hisoblamaydi. Brain manzarani tomosha qilish uchun qoya chetiga keladi. Craig Brainni topib unga tasalli beradi. Keyin ular pastda g'orni ko'radilar. Craig Brainni ichkariga olib kiradi. Ular g'orga borgan sari chuqurroq kirib borar ekan, o'zlarini yanada dahshatli his qila boshlashadi. Chunki g'or elektrlashtirilgan, ammo bo'sh edi. Ular hayvonlarning uyasiga o'xshash joyini topadilar. Ular vaziyat yaxshi emasligini bilib, ketishga shoshilishadi. Lekin bahaybat chumoli ularni to'xtatadi. Brain qochmoqchi bo'ladi, lekin u sirpanib yiqiladi va chumoli uni ustiga sakrab liftga qamalib qoladi. O'rnidan turib qochmoqchi bo'lganida, chumoli oyog'idan ushlab oladi. Chumoli uni o'ziga tortayotganda, Craig yugurib kelib, Brainni ushlab o'ziga tortishga harakat qiladi. Chumoli ularni tortayotganda, ular umidlarini uzishadi. Lekin to'satdan kimdir chumolini bolta bilan ura boshlaydi. Ular qo'rqib ketishadi. Liza ularning yo'qolganligini bilib, ularni qidirib kelgan. U ularni qutqarishga muvaffaq bo'ladi. Ular omon qolishganlarini nishonlayotganda, bahaybat chumolilar galasi keladi. Uchovlon shoshilib qocha boshlashadi. Ular asosiy xonaga borishadi. To'satdan televizor yoqiladi. Videoda shifokor ularga biologik tajribalardagi xato tufayli bahaybat chumolilar nazoratdan chiqib ketganini ko'rishimiz mumkin. Chumolilar laboratoriyadan chiqib bazaga hujum qilishgan. Bazadagi hamma qutqarilgan, lekin chumolilar ozodlikka chiqishgan. Nu, bahaybat chumolilarni ko'payish uchun etanol kerak. Yaxshiyamki, cho'lda etanol yo'q. Aynan shu narsa ularning ko'payishini cheklamoqda. Ammo keyin ular xavfni tushunishadi. Chunki ziyofatda pivo dehqonchilik. Pivoda esa chumolilar ko'payishi uchun zarur bo'lgan etanol mavjud. Ular nima bo'lishidan qo'rqishadi. Bu paytda hamma ziyofatda mazza qilishayotgandi. Chumoli esa tashqariga chiqadi va pivo solingan bochkani olib ichib yoradi. Tez orada bahaybat chumolilar to'dasi yetib keladi. Ular ziyofat joyiga yetib kelishganida u yerda hech kim yo'q edi. Xuddi ular qochib ketishgandek. Ular mashinaga o'tirishganda chumolilar yetib keladi. Ular mashinani tashlab mototsikllarda qotishadi. Brian Lizani jallik yoqasiga olib boradi. Bu yerda ular bir-birlariga sevgi sor qilishayotganda chumoli romantikani beliga tepadi. Brian unga "Sen dunyodagi eng zo'r qizsan" deyotganda, bu vaqtda chumoli uni tortib olib ketadi. Endi zo'r joy boshlanay deganda chumoli romantikani ham rasvo qildi. Qiz chumoli tagiga o'ralashib qimirlay olmaydi. U asabiy ko'zlari bilan atrofga qaraydi. Katta qo'l unga cho'ziladi. Bu ulkan chumoli bo'lib chiqadi. Ammo chumoli Lizaga zarar yetkazmaydi. Tashqaridagi ikki do'st Lizani qutqarish uchun qurol yaroq qidirib tashlab ketilgan harbiy bazaga kelishadi. Ular qurol qidiradilar, lekin hech narsa topa olishmaydi. Ammo ular bir shisha pivo topadilar. Craig tinchlanish uchun pivani ichishni taklif qiladi. Nihoyat ular pivo ostidagi yashiringan kalitni topadilar. Yashirin xonada yangi qurol topadilar.
Shunday qilib ular o'zlarining maxsus kiyimlarini kiyib, chumollarni ostongini o'ldirishadi. Ular chumollar g'origa yetib borishadi va Lizani qutqarishadi. Shu payt chumollar qiroli paydo bo'ladi. Brain ularni ta'qib qilayotgan chumollarni avtomat himoya maydoniga boshlab boradi. Pulemyotlar bahaybat chumollarni hammasini yo'q qiladi. Brain sevgilisi uchun qahramonga aylanadi. Bu katta muvaffaqiyat edi. Shu payt kutilmagan narsa sodir bo'ladi. Chumollar qiroli ularning tepasida turar edi va u o'z koloniyasi o'ldirilganligini ko'radi. U g'azablangan. Yana Brain Lizani olib qochib ketadi. Ular jarlikdan mototsiklda uchib o'tishadi. Ular chumollar qirolidan qochishga muvaffaq bo'lishadi. Keyin Brain uzoqdagi chumollar qirolini qarg'iy boshlaydi. Nu bu so'zlarni chumollar qiroli tushunmasa kerak. Ular mashinaga o'tirib ketishmoqchi bo'lishganda, mashina joyidan siljimaydi. Ma'lum bo'lishicha, chumollar qiroli mutatsiyaga uchragan va u o'rgimchak to'ri otib, mashinani tortmoqda. Shu payt Liza jangovar ayolga aylanadi. U avtomatni olib, qirolni yo'q qiladi. Nihoyat ikkalasi mashinadan sakrab tushadi. Nihoyat jang bartaraf etildi. Va nihoyat yaxshi yakun. Brain va Liza baxtli bo'lishadi. Yana o'sha gap video yoqqan bo'lsa like bosib kanalga obuna bo'lishni unutmang. Videodan chiqargan xulosangizni albatta kommentariyada yozib qoldiring. Aytgancha, videoni 0 dan 10 gacha baholash esdan chiqmasin. Bundan da qiziqarli videolarni, kinolar sharhini, multfilmlar sharhini o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Xayr ko'rganda ko'rishguncha, sog' va salomat bo'ling. Barcha filmlar Telegram kanalimizda.